Bu sizlarga motivatsiya edi lekincha. Okey, YouTube akkauntimni red qilib bering, 50 ta bo'lsa ham stream boshlayman, xudo xolasa. Jigarim, hali sizni hech kim tanimaydigan holatingizga stream qilib nima qilasiz? Hech kim ko'rmasa sizni. Stream yoqdi degan streamer bo'ldi degani emas-ku, sizlar nega shu narsani tushunmaysizlar? Даже 50 ta obunachingiz yo'q-da, u 50 ta obunachini ham nechtasini o'zingiz bosgansiz, o'zingizga o'zingiz. Подписка. Shu holatingizga ham stream qilmoqchisiz. Streamni qachonki sizlarni kimdir ko'rishiga ko'zlaring yetsa, yoqish kerakda. Birinchi video qo'yish kerak, video, kontent, shorts video qilinglar, katta video qilinglar, bilmadim, qo'shiq aytib, klip qilib YouTube'ga joylanglar. Keyin stream yoqsalaring kimdir ko'radi. Shunchaki 4 ta 5 ta obunachini unga yalinib, bunga yalinib odam yig'ib keyin stream yoqsam, вообще ko'tarilib ketaman, Aslanboy bo'laman, senator 2 bo'laman deb o'ylasalaring, shunchaki xom xayol ko'rib o'tirgan bo'lasizlar, tush ko'rayotgan bo'lasizlar. Shunaqa joyga video qo'yib yuborish kerak. Uyg'on, prinsessa deydi-ku. Uyg'on. Keyin obunachini birovdan yalinib to'planmaydi-da, obunachini video qilinadi, kontent qilinadi, mehnat qilinadi, obunachi keladi.